Bilan hamkorlikda o'tkazib bergan Dem Avtopro запчасть do'konida rahmat. 25-kuni g'olib aniqlaganda Boburxon degan oshnamizga chiquvdi. Mana Cobalt amortizator va'daga muvofiq keldilar. Xullas, manga Cobalt amortizator emas, u Damas amortizator qilib beringlar. Men Damas mashinam bor. Dedilar, bo'ldi dedi. Mana Damas amortizatori ham xudo xohlasa zo'ridan установка ham qilib beribdi. Do'st, Zo'r ekan, haqqoniy ekan, yaxshi ekan. Xudo xohlasa okalar, bizda o'sha gap mana. Okamizga установка ham qilib beribdi. Qolaversa, маятник ni ham починник lardan установка qilib, чашка lari, mana бешичка lardan xudo xohlasa tayyorlab, mashinalarni yumshoq qilib tayyorlab beribdi. Okalar, bemalol kelaverasizlar, xudo xohlasa sizlarni ham mashinani ideal holatda rollarni yumshatib, ходовой larni мощный qilib beramiz. Bemalol kelaverasizlar. Xullas, Cobalt amortizatoriga Damas amortizator bo'ladi. Sovg'alarni qo'yib turamiz, aktiv bo'lib turinglar, inshaalloh bu safar sizlarni ham mashinani xuddi mana shunaqa zo'r ходовой qilib beramiz. Joningiz sog' bo'lsin.